Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun kasb mahorat fanining ikkinchi amaliy mashg'ulotini ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzumiz kimyo laboratoriyasi va ishlab chiqarish korxona sexlarida jihoz va reaktivlar bilan ishlash. Demak, bugungi mavzumizning 3 rejasi bor. Birinchi rejamiz kimyo laboratoriyasi va ishlab chiqarish korxonalarida xavfsizlik qoidalari. Ikkinchi rejamiz kimyo laboratoriyasida foydalaniladigan idishlar va ularni tozalash va so'nggi rejamiz kimyo laboratoriyalari va ishlab chiqarish korxonalarida foydalaniladigan asboblar. Demak, laboratoriya xonalariga bo'lgan xavfsizlik talablari. Laboratoriya va tajriba qurilmalarida bajariladigan ishlar yong'inga, portlashga xavfli yoki zararli kimyoviy moddalarni qo'llash bilan bajariladi. Shuning uchun sex, korxona, markaziy laboratoriyasi, markaziy ilmiy tadqiqot laboratoriyasi muhim ahamiyatga ega. Chunki sex laboratoriyasida tatbiq qilingan uslublar asosida oraliq yoki yakuniy nazorat texnikaviy vositalar bilan olib boriladi. Mahsulotga yoki modda mahsulotiga xulosa beriladi. Kimyoviy laboratoriya tuzilishiga qo'yiladigan talablar. Demak, kimyoviy laboratoriya binosi yong'in xavfsizligi bo'yicha kategoriyaga mansub ba'zi ish binolari kategoriyasiga taalluqli bo'lib, boshqa laboratoriya binosidan alohida yoki chekka qismda yoki binoning yuqori qavatida joylashtiriladi. Laboratoriya binosi o'tga chidamlilik darajasi bo'lgan yonmaydigan metallardan quriladi. Pol esa suyuqlik yuqmaydigan, yonmaydigan yoki qiyin yonadigan metalli materiallar bilan qoplanadi. Siqilgan, suyultirilgan gazlar bilan to'ldirilgan ballarni laboratoriyadan tashqarida quyosh nurida himoyalantirilgan, qishda isitilgan holda saqlanadi. Reaktiv moddalar qo'llanilganda rentgenli va yuqori kuchlanishli laboratoriyalar maxsus normaga binoan jihozlanadi. Simob, bromb, mishak o'ta zaharli moddalar bilan ishlanganda laboratoriya xonasi alohida joylashtiriladi va jihozlanadi. Demak, laboratoriya, gaz, suv, o'tkazib berish tarmoqlari po'lat quvurlardan tayyorlanadi va umumiy uchiradigan gaz, suv jumraklari tanlanadi. Shit himoya va to'siq moslamalari bilan laboratoriyadan tashqarida yo'laklarda o'rnatiladi. Suv, suyuqlik, quyish kanalizatsiya manbaida panjara va ushlagichlar qo'yiladi. Demak, laboratoriyada ishlashni tashkil etishga qo'yiladigan talablar. Agar laboratoriyada ish to'g'ri tashkil etilgan bo'lsa, xavfsizlik qoidalariga to'liq amal qilinsa, zaharlanish, kuyish, shikastlanish, yong'in va portlash imkoniyati bo'lmaydi. Yuqoridagilarga javoban fizik-kimyoviy tekshirishning zamonaviy usullari bilan kam miqdordagi xavfli moddalar uchun mikroanaliz o'tkazish xavfi bo'lmaydi. Xavfli xususiyatni hisobga olib, laboratoriya uchun xavfsizlik uchun yo'llanma ishlab chiqiladi. Demak, bu yerda shisha idishlar keltirilgan, probirkalar, kimyo darslarida bajariladigan juda ko'p tajribalar, probirkalarda o'tkaziladi. Demak, bu yerda A rasmimizda ko'rinib turgan bu probirka, B sida ko'rinib turgan tubi yumaloq kolba va D esa virus kolbasi hisoblanadi. Tubi yumaloq kolbalar. Ular ikki xil bo'lib, birinchisi to'g'ridan-to'g'ri tubi yumaloq kolba deyiladi. Ikkinchi xili virus kolbasi deyiladi. Birinchi xildagi kolbalar suyuq moddalarni qizdirish va qaynatishda ishlatilsa, virus kolbalar, ya'ni ikkinchi xili juda ko'p hollarda gaz moddalar olish, aralashmalarni ajratishda ishlatiladi. Demak, tubiyasi idishlar. Tubiyasi idishlarning bir necha xillari foydalaniladi. Masalan, tubiyasi kolbalardan suyuqliklarni qizdirish, qaynatish, saqlashda foydalansa, tubiyasi konussimon kolbalardan esa aniqrog'i aralashmalarni filtrlash va ayrim asboblarni tayyorlashda qalin devori tubiyasi kolbalardan benzen kolbasidan uy temperaturasida gaz moddalarini olishda shisha stakanlardan suyuqliklarni bir idishdan ikkinchisiga qo'yish, moddalarni eritish va boshqa bir qator maqsadlarda foydalaniladi. Demak,
quruq moddalarni saqlanadigan idishlar. Bu idishlar bizga juda ham zarur. Demak, quruq moddalarni saqlash uchun ishlatiladigan idishlar og'zi har xil kattalikda bo'lib, ular shisha, pukak va plastmassalardan yasalgan qopqoqlari va tiqinlari bilan berkitilgan bo'ladi. Uchuvchan suyuqliklar saqlanadigan idishlar esa qo'sh qopqoqli bo'ladi. Demak, bu yerda tubiyasi kolba A rasmimizda, konusmon kolba B rasmimizda, bunzen kolbasi D rasmimizda, oddiy stakan bu E rasmimizda belgilangan. Demak, varonkalar, konusmon varonka, pukak tiqinli idish, plastmassa, bularni rasmdan ko'rib olishimiz mumkin, hurmatli talabalar. Chinni idishlar. Tigellar moddalarni yuqori temperaturada qizdirishda ishlatiladi. Chinni kosachalar eritmalarni bug'latib, quruq modda olishda, gidratlarni suvsizlantirishda, chinni xovonchalar qattiq moddalarni maydalashda ishlatiladi. Mana bu yerda chinni idishlar rasmi keltirilgan. Demak, nam tortuvchi moddalarni saqlashda ishlatiladigan idishlar bularga xlor kalsiyli nay va eksikator kirib, birinchisi nam tortuvchi quruq modda solingan idish bilan tiniq orqali tutashtiriladi va namlikni tutib qolib, moddaga o'tkazmaydi. Ikkinchisi esa yangi olingan nam tortuvchi quruq moddadan sovutish va vaqtincha saqlashda ishlatiladi. Hurmatli talabalar, ayrim nosozlik xatoliklar uchun oldindan sizlardan uzr so'rayman. Bugungi ma'ruzamiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.